qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish oziq ovqat xavfsizligi va barqarorligini ta'minlashda seleksiya ishlarining ahamiyati katta qishloq xo'jaligi vazirligi huzuridagi qishloq xo'jaligi ekinlari navlarini sinash markazi tomonidan namangan viloyatida o'tkazilgan seminarda bu boradagi dolzarb vazifalar muhokama qilindi seminarda urug'chilik yo'nalishidagi fermer xo'jaliklari hamkor tashkilotlar vakillari ishtirok etdilar qishloq xo'jaligi vazirligi huzuridagi navlarni sinash markaz mutaxassislari ishtirokchilarga sinovdagi g'alla va g'o'za navlarini parvarishlash ularning agrotexnikasi bo'yicha tavsiyalar berdilar broqnafsinash uchastkasida boshloqli don ekinlaridan tashqari demak g'o'za navlarining yangi navlarining davlat sinovi amalga oshiriladi bunda erta pishar navlarimizdan to'rtta o'rta pishar navlarimizdan o'n to'qqizta yangi navlar bugungi kunda o'sha standart navga nisbatan taqqoslab o'rganilmoqda namangan viloyati uchun eng maqbul bo'lgan g'o'za navlarini tanlab olish va shuloq iqlim sharoitiga mos bo'lgan hosildor sifati yuqori bo'lgan navlarni shu uh, namangan viloyatiga tadbiq etishdan iborat seminarda o'simliklar karantini va himoyasi agentligi namangan viloyat boshqarmasi inspektorlari tomonidan urug'chilik xo'jaliklari mutaxassislariga sinov maydonlarida parvarishlanayotgan navlarni zararkunandalardan himoyalash bo'yicha maslahat va yo'riqnomalar berdilar seminarning yakuniy yig'ilishida ilmiy tadqiqot institutlari ularning filiallari nav sinash uchastkalari o'rtasida integratsiyani yo'lga qo'yish davlat reyestriga kiritilgan istiqbolli navlarning belgilangan talablar asosida ko'paytirish o'simliklar karantin va himoyasi mutaxassislari tomonidan o'simliklarni kasallik va zararkunandalardan himoya qilish bo'yicha hamkorlikni kuchaytirish sinovdan o'tgan yangi nav va duragaylarni fermer xo'jaliklariga joylashtirishda amaliy yordam ko'rsatish bo'yicha vazifalar belgilab olindi